Assalomu alaykum, do'stlar, muxlislar, подписчик lar, jentlmenlar. Urganch Buran заправка tomonidan yashining bir ikki qavatli hovlicha sotuvga chiqdi. Yashalmagan paket. To'g'ri girib yashaydigan o'rtoqlar. Ildizcha shaklangan kanalizatsiya lyuklari chiqqan, do'stlar. Gazdan, свет dan, suvdan muammo yo'q. Bundan tashqari yana balkon ham bor ekan. Qo'shnilar yana навес tashlab qo'yibdi. Sizlar ham shunday deb навес urib berishingiz mumkin, o'rtoqlar. Так, ichona kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yana, do'stlar, ichona kirdik. Kirganimiz bizada bir dalon bo'ladi. Гостиный холл uzun ketgan. 10 metrdan bor. Eni 384 metr. O'ng tomonda умывальник, раковина, paket. Ishlatilmagan. Pol taxta laklanib turibdi. Aqua plastikda qo'yilgan, rozetkalar, включатель lar bor, do'stlar. Chap tomonda bizada avtomat включатель. Har bir xona отдельный, do'stlar, ko'rib turibsiz. Gilamlar to'shab turibdi. Отопление si o'tgan, lyustralar qistirilgan, гипрочный потолок, davraklar светильник, do'stlar, ko'rib turibsiz. Rozetka, антенный вход televizor uchun. Dekor panellar qo'yib berib do'stlar, ko'rib turibsiz. Kiraverishda chap tomonda bizada bir xona joylashgan. Bu xonamiz, do'stlar, zal bo'ladi. Yomon emas, uzunligidan keladigan bo'lsak, 7 metr bor, ya'ni 3 metr 280. Tayyor, to'g'ri kirib yashaydigan, gilamlar to'shalgan, pol taxta laklanib turibdi. Антенный вход и rozetkalar bor ekan, do'stlar. Lyustra ham qistirilgan. Davraklaringiz светильник. Bu yerda bir занавеска tashlab yashaydi, do'stlar. Akvaplastik. Двор tomonga qarab turibdi, ko'cha tomoni. Отопление si qo'yilgan 2, 4, 6, 8, 10, 12 dona. Eshiklar ham e'tibor berasiz, do'stlar. Заказной. Qimmatli eshiklardan qo'yilgan. Каленый oynalar, do'stlar. Ko'rdingizmi? Shuni eshik. Davom qildiramiz. Dalonimizga ikkita nima qo'yib beribdilar, registrlar. 2, 4, 6, 8. 8, 8, 16 bo'ladi. Так, двор da bizda, o'rtoqlar, oshxona bo'ladi. Oshxonamiz ham yomon emas. Ajoyib размер da tushgan. Pol taxta laklanib turibdi, fartuq urilgan, отопление qo'yib beribdilar. Bu yerda ham shunday eshiklardan urib beribdilar. Do'stlar, ko'ringlar. Lyustralar, fartuq. Gaz kelib turibdi, rozetka. Bir emas, 2-3 rozetka. Issida suv trubalar chiqqan, bu yerdan. Двухконтурный котел Immer firmasından qo'yib beribdilar, do'stlar, ko'rib turibsiz. Yana shunday oshxonamiz, do'stlar. Oshxona yonboshi bizada санузел bo'ladi. Ariston, Daller, умывальник, унитаз, vannalar bor ekan. Смеситель qimmat firma. Форточка ni tashlab beribdilar. Bog' tomon qarab turibdi. Круговой kafel, temizam kafel, usti plastik, do'stlar. Yana shunday санузел tayyor holatda. Bu yer demak, do'stlar, oshxonamiz. Bog'ini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Yana, do'stlar. Davraklaringiz tashkil qilingan, bir ikki daraxt ekib bersangiz, gullarni chiroyli bo'lib turadi. Мангальный zona yasab bersangiz ham bo'ladi, do'stlar. To'rda. Так, bu oshxona, санузел ni ko'rsatdik. Oshxonani yonboshi bizada спальный xona, o'rtoqlar. Светный фон berib beribdilar. Gilamlar to'shalgan, отопление o'tgan, plastik qo'yib beribdilar. Bog' tomon qarab turibdi, do'stlar. Ko'rdingizmi? Размер ine keladigan bo'lsak, 4,5 3,5 deng bor. Eshiklari zo'r ekan. Заказной. Ziynatenda, do'stlar, yana shunday bir место bor ekan. O'rab bersangiz ham bo'ladi. Bir kichkinagina кладовка bo'lib turadi. Ziynatiga. Yani shunday qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Demak, do'stlar, birinchi etajda bizada dalonimiz, zalimiz, oshxona, oshxona yonboshi санузел и спальня. Ikkinchi etajga chiqamiz. Bu yerimizni дорожка tashlab beribdilar. Mana, do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana, do'stlar, yuqori chiqdik. To'rtta xonasi bor ekan. O'ng tomon o'tamiz. O'ng tomonda bizada zal. Zalim yomon emas, ajab razmerda tushgan. Mana shunday fon berib beribdilar. Розовый. Ko'rdingizmi? Отопление, пластик, gilam, laminat, lyustro полностью taqlanib turibdi. Bu yerda bir televizor osib berish kerak и parda. Shu bilan zalimiz tayyor bo'lib turadi. Keyin xona o'tamiz, yonbosh xona. Bu yerda bizada zal yoki спальня desangiz ham bo'ladi. Balkoni bilan bu xonamiz. Ikkita registr tashlab beribdilar. Bu yerimiz balkon, ko'rib turibsiz. Bu yerda bir nima desak, ochiqroq серый цвет fon berib beribdilar. Ajoyib. Laminat, laminat usti gilam. Bu ikkinchi xonamiz. O'rtada bizada санузел joylashgan. Умывальник, vanna, unitazli, смеситель qo'yib turibdi. Bundan tashqari ventilyator ham tashlab beribdilar. Bu yerda kir yuvish mashinani qo'yib bersangiz ham bo'ladi yoki сушилка место qo'yib beribdilar. Mana shunday санузел, do'stlar. Ikkinchi etajniki. Ikkita xona qoldi. Chiqarishda chap tomonda. Bu bizada спальный xona yoki детский спальный. Bu yerdan mana shunday bir fon berib beribdilar. Lyustralar, gilamlar, laminatlar, отопление, plastiklar qo'yib turibdi. Rozetkalar bor ekan. Keyin xonamiz bizada спальный xona. Ikkita спальный, ikkita zal joylashgan ikkinchi etajda, o'rtoqlar. Хай-тек lyustralar, светильник lar, registr, аквапластик, gilam, laminatlar, ishlar hammasi taqlanib turibdi. Faqat parda osib kerak. Mana shunday ishi bor ekan. Do'stlar, yana bir qator tanishtirib ko'rsatib o'tdik. Ajoyib ikki qavatli hovli, 170 kvadrat metr. Narxi 78 ming dollar aytib turibdi. Sal ozgina kelishuv bor, o'rtoqlar. Ekrandagi telefoni murojaat qilaverasiz. Urganch Buron заправка tomonidan shunday ikki qavatli 170 kvadrat metrlik hovlicha sotib chiqdi. Narxi 78, o'rtoqlar. Yomon emas narxi. Kelishadi deydi. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Layk ushadan chiqmasin. Пока.